Assalomu alaykum do'stlar, kanalimga xush kelibsizlar. Xo'sh, bugungi mavzuyimiz viza haqida bo'ladi. Yana viza chiqqandan so'ng bilet olish masalasi haqida bo'ladi. Ya'ni o'tkeli bir ikkita bolalarda muammo bo'lgan, o'shani aytib bermoqchiman. Ya'ni kelajakda Koreyaga yo bo'lmasa boshqa davlatga o'qishga bormoqchi bo'lganlar uchun bu. Xullas, eng birinchi, agar vizaga hujjat topshirib qo'ygan bo'lsangiz, o'sha vizangiz aniq bo'lib chiqqandan so'ng siz biletni olishingiz kerak. Chunki o'tgan yili biz bilan topshirgan, vizaga topshirgan bolalar, ya'ni 15-avgust kuni vizamiz chiqadigan bo'lishi kerak edi, lekin ko'pchilikka suhbat qo'yib qo'ygan. Qo'yib qo'yganlik uchun bolalar bilmagan buni, ya'ni suhbat qo'yishligini. Bolalar chiqadi aniq deb o'ylab, ko'pchiligi Koreyaga bilet olib qo'yishgan. Keyin xullas viza chiqmasdan suhbat deb qolgan, keyin ular iloji yo'q, biletni vazirat qilishga to'g'ri kelgan, ya'ni surdirishga. Keyin u ham qanchadir pul to'lashgan. Misol uchun, endi surdirishingizga qarab pul to'laysiz. Misol uchun $100 atrofida bo'lishi mumkin. Endi holatga qaraladi. O'shanga maslahatim sizlarga, agar Koreyaga o'qishga kirmoqchi bo'lsalaring yoki bo'lmasa boshqa davlatga bormoqchi bo'lsalaring, vizalaring aniq qo'llaringa tekkandan so'ng biletni olishlaringni maslahat beraman. O'sha men hozir aytgandek holat bo'lib qolmasligi uchun, pulga kuyib qolmasliklari uchun hamma narsaga ishonch hosil qilib, vizani olib o'lganlaringdan keyin bilet olsalaring bo'ladi. Shuni aytmoqchi edim. Lekin shu paytda, shu kunlarda, shu yillarda viza olish qiyinlashib ketyapti. Misol uchun Koreyaga ham. Chunki har yili ko'plab o'quvchilar o'qishga kelyapti Koreyaga, yana ishlashga kelyapti. Shuning uchun borgan sari yildan yilga o'sha siz tayyorlaydigan dokumentlar qiyinlashib bormoqda, qiyinlashib. Misol uchun har xil dokumentlar so'rashni boshlashyapti. 1-2 yil oldin o'sha ota-onaning yillik daromadi, o'sha narsalar yo'q edi. Misol uchun 2 yildan keyin biz o'shanaqa narsalar tayyorlashni boshladik. Ancha yil oldin, 3-4 yil oldin kelgan bolalardan, Koreyaga kelgan bolalardan so'rasak, bunaqa dokument tayyorlamaganda, tayyorlamaganmiz degan. Lekin biz 2 yilgi dokumentlarga qarasak, o'sha yillik daromad, keyin yana 1-2 ta qo'shimcha hujjatlar yetishgan, o'shalarni tayyorlaganmiz. Shu har yili, lekin o'sha viza olish ham qiyinlashib ketyapti borgan sari. O'shanga holatga qarab, o'zlaring o'sha aytilgan dokumentlar chiroyli qilib tayyorlasalaring, keyin o'shanga qarab viza chiqishiga, o'sha viza qo'llaringa tegsin, undan keyin bilet olsalaring yaxshi bo'ladi. O'shani maslahat bermoqchiman. Xo'sh, buguncha shu. Kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang. Xudo xolasa yanada yangi va foydali va kerakli ma'lumotlar berib turishga harakat qilaman. Videoda yoqqan bo'lsa obuna bo'ling. Xudo xolasa ertaga ham yana juda muhim ma'lumotlar berishga harakat qilaman. Ya'ni qanaqa bo'ladi? Yangi Koreyaga kelgan studentlar ishlash haqida. Ularga ishlash mumkinmi yo yo'qmi? Ishlasa bo'ladimi, ishlasa bo'lmaydimi? Agar ishlaydigan bo'lsa, necha soat ishlash kerak? Xuddi shunaqa masalalar to'g'risida doqolsa ertaga gaplashamiz. Buguncha shu. Xayr bo'lmasa, sog' bo'linglar.